Azizbek, qalaysiz? Nima qilyapsiz? Prava bormi mashina minib ketyapsiz? Mana hozir Azizbek Hakimov iPhone'da minib ketyaptilar. Kecha pravani olib, bugun o'sha mana hozir katta shoferga aylanib qoldi mana. Bizga ham mashina tegmayapti endi. Azizbekdan. Tezlik ham o'zim deb chop ketibdi. Oh, 70 ga yaqinlashib qoldi. Yo'q, bir narsa deb qo'ying uydagilarga. Nimaga Nurbekka bir narsa deb qo'ying? Nurbek harab. Oyalarchi, kazinlaringizchi? Kazinlar. Ular yurishaveradi. Va o'yin bolasimi? Ana iPhone'da ketyapsiz. O, iPhone'da yozib mana.